8000 dolar pulu borga 3-chi pozitsiya avtomat telefon qilasizlar. Nima deydilar? Ders ki turibdi. Gap bo'lishi mumkin emas. 7 dan ozgina tushib beramiz. 7 dan ozroq o'tib beramiz. Dehqonlarda turibdi avtomobil. 3,5 ming, 4 ming puli borga chiqadimi akin? Kelishtiramiz. 62 dan. 62 dan o'tib berilinadi. Kelishamiz aka. 17 yarim kami bor do'stlar. Buni pul beshtilaymi? Bu pulga pulini qancha aytyapmiz bir yopishtirib? 92 bahoyi. Assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar, omonmisizlar? Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Farg'onada biz ko'rib turgan Land Center, Lacetti, Cobalt kanalimizda eng ko'p so'raladigan avtomobillar qatoridan inshaalloh sizlarga bir joydan har xillaridan ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Ochig'ini aytsam, hozirda Gentra syomka qilib, puliga ochig'i mazza qilib yuborilindi, nimaki 17,5 ming baho aytilyapti. Shuning uchun narx haqidagi keraksiz kommentariyalardan imkon darajasida saqlanaylik obunachilar. Bu hammamiz uchun foydali. Undan ko'ra layfhaklar, shunga o'xshagan bir foydali kommentariyalar bo'lsa yaxshi bo'ladi. Do'stlarimiz, videorolikni ko'rasizlar, munosib baholab kanalga obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar, obuna bo'lib qo'llab-quvvatlash maqsadida like'ni bosib qo'yasizlar. Bundan keyingi videolarda o'tkazib yubormaslik uchun o'sha qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, aloqamiz davomiy bo'ladi. Do'stlar, hammaga rahmat. Videorolikni boshlaymiz. Aziz yurtdoshlar, Migrant Auto sizlarga o'z xizmatlarini taklif etadi. Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar, Novosibirskdan Toshkentga avtobus va mikroavtobus xizmatlarini yo'lga qo'yildi. Ekraningizdagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz va manzilingizga ishonchli yetib olishingiz mumkin. Barakot o'z kanalini aytish yodingizdan ko'tarilmasin. Bizga ishonganingizdan xursandmiz. Obunachilarimiz 2015 yil Gentra'ni Navarotchinning rangi desam, menimcha xato bo'lmaydi. Rosa Navarotchi ko'taradigan rang. Siz ko'rsatib o'tdim, Food City'ning ochilishida ham ikkita Spark'ni ko'rdinglar. Juda chiroyli. Navarot qilsalar, xullas ochig'ini aytganda go'zal chiqadi avtomobil. Balon holatlari yaxshi, chiroyli holatda. Probegi qancha bo'ldi ekan buni? 200 ming probegi bilan birga o'rindiqlarga g'ilof taqildi. Oyoqdagi ko'riklari bor, barlari bor. Avtomobil tarpetga shifka holatlari gap bo'lishi mumkin emas. Peskanditsioner avtomobil birinchi pozitsiya. Bu yevroga chiqqan ekan shekilli aka. Eksport variantlarida bo'lmaydi, o'zi yo abes yo anaqasi. Kanditsioneri demoqchimanki, Aziyaga chiqqan barcha nimalarda komplektatsiyalari ABS konditsioneri bo'lgan Gentra'ni. Xo'p, aka, motori hada o'yda chiqimi yo'qmi buni? Behijolat aka, olib minadigan mashina, gazi temir, gazi temir ko'rib turibsizlar. Akamcha qattiq tayyorlamabdilar ham buni. Orqa pollari juda chiroyli. Kraska pitnolari qanaqa? Toza mashina mana do'stlar, kraskasi toza ekan. Kita olasizlar, bitta polirovka keramiki. Chiroyli to'tta diski, optiri, gap bo'lishi mumkin emas, chiroyli chiqadi. Pulini kelishtirib aytinglar aka buni. 9500 dan o'tib beraman. Savdo qildim bozor aka. Sekin, 3,5 ming, 4 ming puli borga chiqadimi aka? Kelishtiramiz. Variant nasiya bo'lar ekan. Bankdan bo'ladi. Hujjatlardan muammosi bo'lmaydi aka. Tushunarli. Telefon nomer 91 kodi bilan 663 00 01 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. Mashinani Farg'onada ko'rib olishaveradi aka. Farg'ona, Marg'ilonda ko'rib olaverasizlar do'stlar. Do'stlar, Lacetti'ni sizlarga bir yomonini topib berdim, ko'ringlar. Polni asjid qilingan 2006 yil Black Edition degani mana shu bo'ladi. Daje nimalari ham bor ekan, Redline joylari ham bor ekan. Mashina chiroyli chiqqan, salonlari bilan bir tanishtirib o'tamiz sizlarga. Diskani o'sha tanidilaring. Balon holatlari ham yaxshi. Xo'p, mana salon sizlarga bir qator tanishtirib o'taman. Luks salon, deflektorlar ko'rib turibsizlar, Mercedes. Muzikalari ham o'ziga yarasha do'stlar, mana Artopetitski mashinadan ko'pchiligiga tavsiya qilaman. Qishin yozinga gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, tarpetga shifkalarni ko'rsatib tanishtirib o'tdim. Mercedes Sohod degandek, mashinani chiroyli qilib navrot qilingan. Tashqi ko'rinishidan davom etamiz. Shumkalari bo'lgan. Aka, motor hada o'yida nuqsoni yo'qmi buni? Behijolati. Motor yangi 0 dan qilindi. Radiatorlarga
Xudo xolasa umuman nuqson ko'rmaydi. Sizlar ko'rib turgan Lacetti avtomobili 3-pakalini metan gaz bilan jihozlandi. Lekin tashqi ko'rinishi o'ta nima deydilar, derski turibdi. Gap bo'lishi mumkin emas aka. Tanjonlar izoh bo'lsin. Buni ko'pchilikka aytaman, pulni o'zi bilan bitiradigan narsa emas. Bu narsalar faqat pulni o'zi bilan emas, qiziqish ham kerak bo'ladi menga. Orqalarini ko'ringlar. Ana aytdi, drift bo'lyapti men, Alloh xolam. Orqa ko'rinishlari Black Pesochni qo'yilgan 222 da ko'rib turibsizlar, Premier. Orqalarda mana temir gazlari, xudo xolasa yaxshi. Aka buni yurishtirishlari tekkizmi, oldi orqasi butun, xudo xolasa. Pechatlargacha teshirib olishaveradi. Ko'rsatib ko'rib olishaveradi. Masjid bo'lgan xolos. Masjid qilindi. Mashina butma-butun. Puli qancha aka? 7 dan ozgina tushib beramiz. 7 dan ozroq o'tib beramiz. Dehqonlarda turibdi avtomobil. Pulni bo'shatish kerak. Imkon darajasida tezroq do'stlar telefon qilasizlar, kelishtirib berilinadi. Bugungi bozorda bermaganingiz bo'lgan bo'lsa, kelishtirib beray. 6500 ga berganim. 6500 ga berilmadi. Ustiga qo'shaman degan darhol telefon qilsin. Inshaalloh men ham tezlashtirib chiqarib olaman. Bugungi video rolllarimizda chiqadi, ya'ni yakshanba kungi videomizda chiqadi. Telefon nomer 90li 273 62 62. 273 62 62. Mashinani qayerda ko'rib olishlari mumkin aka? Qayerdagi mashina? Yormazorda mashinasi. Sizlar telefon qilasizlar. Malibu'da 3-chi pozitsiyasidan so'raganlarga mana Malibu 3-chi pozitsiya avtomatligidan bo'ladi. 2012 ga 13 ekan, yurganini salonga kirganimda aytaman. Nexon balonlar holati yaxshi holatda. Bo'ladi, almashtiradigan bo'l salonlari bilan bir tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum aka. Sog' salomatgina. Tanjonlar sog'mi? Omonmilar aka? Sizlar? Obunachilar. Joni sog' bo'lsin aka. Rahmat, salomat bo'ling. Xo'p, bosib o'tgan masofasi 288 000. 3-chi pozitsiya avtomat Malibu 1. Bu juda ham bir o'zgacha mashina. Hozirgi kunda narxiga to'xtaydigan bo'lsa, juda narxiga stoyishchi avtomobillardan biri deb hisoblayman men O'zbekiston bozorida. Xo'p, sanab o'tamiz. Klimat kontrollari bor, parla ko'rib turibsizlar. Avtomat 6 bosqichli bo'ladi. O'rindiqlarda pamit bor, ya'ni ikkita palajeni ham saqlab qoladi. Shumchalari bo'lgan. Akam o'zlari mingan mashinalar. Aka, dehqonchilik ham tirikchilikmi? Tirikchilikda kelishtiramiz narxini. Kitor avion motori gaz zapravka oldida. Bunga 4-chi paketini qo'yilishi aniq, katta ehtimol bilan ko'rib turibsizlar, holati chiroyli. Xo'p, yaxshi, Bakovoyda Pavarotti'lar. Endi 3-chi pozitsiya fullovi komplektatsiya. Yaqin nafarmlini bo'pti bu. Nafarmlini bo'yganiga zo bo'lmadi. Gaz ham yaqinda qo'yildi, deyaptilar akam. Ko'rsatib o'tamiz, endi yaqinda qo'yilib, temir qo'yildi axir. Temir qo'yildi. Nasıl? Ana orqa pollari. Gap bo'lishi mumkin emas, chiroyli. Aka, kirasiyasi qaysi tomonda endi buni? Yotozdim. 20% bor. 20% kirasiyasi bor. Narxini kelishtirib aytaylik, qiziqqani bor aka. 13.5 kam bor, kelishtiramiz aka. Ozroq tushib berilinadi. 3-chi pozitsiya avtomat Malibu'ga aytilayotganlar. Olib beraveradi. Aka, bir 6000, 7000 puli bo'lsa chiqib o'rar ekan. 8000 dollar puli borga 3-chi pozitsiya avtomat. Telefon qilasizlar akamga. Nomerda aytib beramiz. 90li 303 52 25 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar do'stlar. Do'stlarimiz, sizlar ko'rib turgan Gentra uje 2023 mana. Birkasi 23 ekan. Ko'rib turibsizlar, lyuklaridan 3-chi pozitsiya avtomat 70 kilometrgina yuribdi xolos. Bunga yuvish ham shart emasda, ko'rib turganlaringizda kiricha ham olaveradi buni. Kiricha ham odam o'ziga qiziqtiradigan narsalari bor. Uni eng shu yaxshi narsasi yangiligida bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, salonda o'zgarish yo'q. O'zini holatida, daraja audio tizimi ham qo'yilmagan. Birkasini ko'rsatib o'ting dedilar ekan, birkasini ko'rsatamiz. Albatta, kuzovdagi birki 23 bo'ladi. Bismillah. Oldini ochib ko'rsatib qo'yay sizlarga. Mana yangi mashina 70 kilometrgina yurdi. O'zini holatida. Mana birkasi mana sizlarga. 2023 ko'rdilaringmi uja? Hali ko'pchilik do'stlarimiz samleniyaga borishadi, ya'ni shubhaga borishadi. U qana bo'lib 23 bo'lishi mumkin, hali 22 ni oktyabrda biz degan savollarga menimcha ana kuzov nomeri javob bo'la oladi.
Yaxshi avtomobil, tiniq yangi holatda. Aka buni soqqasi qanaqa? 17 yarim kami bor do'stlar. Buni pulni eshitdilaymi? Bu pulga Aşını boshqatdan hozir eshitirib qo'yamiz endi. Do'stlarimiz telefon qilasizlar, ma'qul ko'rganlar, qiziqqanlar bo'lsa. Nomerni boshqatdan aka. 99 511. Aha. 511 42 44 raqamlariga bog'lanasizlar, savdolashasizlar. Ma'qul ko'rganlar va sotib olishlaringiz mumkin. Endi bu narxga u oshiqcha kommentariyaning keragi yo'q, do'stlar. Hech kimga yordam bermaydigan kommentariyani menimcha keragi yo'q. Baholi qudrat bir manfaatli bo'ladigan kommentariyalar yozaverasizlar. Biz esa davom etamiz, sizlar. Do'stlar, sizlarga ko'rsatib o'tadigan navbatdagi avtomobilimiz 2013-yil ishlab chiqarilganidan mokriy asfalt, o'sha davrda mokriy birinchi chiqqan vaqtlari ko'rsatib o'tamiz. Mana do'stlar, zapravka oldida 3-chi pakelini gazi bor, 1.5 abyom motorda ABS konditsioner bor. Shetta petnosi bor? Ha, nari tomonda petnosi bor. Xuddi shuncha joyda petnochasi bor. Qolgan joylari toza avtomobil. Pozitsiya bo'yicha 2-chi pozitsiya 360 ming probegi bor. Chexollar taqildi o'rindiqlarga. Tarpetga yopishib kela, yaxshi chiroyli holatda konditsioner bor albatta. Ko'rib turganimizdek salon holatida nuqsoni yo'q. 2013 deymiz-ku. Nuqsoni yo'q ekan, xohlasa yaxshi orqasini akam ochib beradilar. Akam orqasini ochib berasiz bizga. Oldini ko'rib bo'ldik. Tonirovkalar tortilgan ekan, balonlar Yoforumdan qo'yilgan. Yoforum ochig'ini aytadigan bo'lsa, ko'bil tushun chiqqan balon bor. Masalan, qo'yaman deganlar qo'yinglar. Puli hamma yo'q zo'r. Bu ma'lumot o'rnida bir lifehack desa ham bo'laveradi. Endi kim xo'charim xo'lar ham yomon emas, lekin Yoforum ham umri uzoq, ham yumshoq balon. Hop, orqalarini ko'rdilaring, tarifini endi qo'yib olib beraman. Mana shu sen shilinib bo'pti. Aka, buni o'zingiz mindingizmi tirikchilikdami? Tirikchilikda. Kraskasini aytdik, ma'lumotlarini yetkizdik. Motorda hadavoyda chiqim yo'q, xudo xolasi. Pulini qancha aytyapmiz bir yopishtirib? 9200 so'rayapmiz. 92 baho aytib turibmiz, kelishtiramiz. Savda qildimi bozor aka? Endi ko'ryapti, har. Ko'ryapti. 3.5 ming, 4 ming puli borgan ham chiqadimi aka bu? Chiqaveradi. Do'stlar, telefon qilinglar, qo'ldan kelgancha ma'lumotlari bilan yetkizdik. Hujjatlaridan muammosi bo'lmaydigan umiddaman. Telefon nomer 93. 730 1226. Aziz obunachilarimiz, albatta bog'lanib savdolashib ko'ringlar, sizlarga ko'rsatgan avtomobilimizni. Endi bu aytilish narxi bo'lyapti. Astoydil qiziqqan telefon qilasizlar, kelishtirib berilinar inshaalloh. Nexia 3 aziz do'stlar, sizlarga ko'rsatib o'tadigan avtomobilimiz choko rangda 16 ga 17, ya'ni birinchilaridan. Bu to'r avtomat aka? 2 yevro avtomat. Ha, 2 yevro avtomat, shuning uchun salonimiz bejaviy bo'lmagan, aks holda bejaviy bo'lishi kerak edi odatda. Amerikan kabi qo'yish tifarasini ko'rib turganimizdek, pult qo'yildi, mejigardan pulti bor. Salonga to'xtaymiz. Salonda ancha-muncha ishlar qilingan ekan. Oyoq tagiga ko'rik tashlangan chexol. Doholasi Ravon brendi bilan yurib turibsizlar, Yevroga chiqqanligini yana bir dalil isboti sizlarga. Tarpetkaga chexol qilingan mashina holati, doholasi yaxshi holatda. Paroylarga anaqa nikellar yopishtirilgan ekan, i 4-chi pakalini ham metanimiz bor, adashmasam. Oldini bir ochamiz. Bismillah. Mana 1.5 abyom motor ko'rib turganimizdek, 4-chi pakalini propan gazi bor avtomobilda. Krediti ham bor, tayyor. Tayyor krediti bilan so'raganlar ham bor edi. Ha, ushbu avtomobil o'zingizning nomingizda, tirikchilik bo'lsa sizga. Akamiz egalari ushbu avtomobilga, mana egalaridan tayyor banki bilan olaman degan obunachilarimiz bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Metani ham bo'lgan ekan qachondir. Yurganini qancha dedi buni? 121. 121 ming probegi bor. Kraskasi qaysi tomonda aka? Kitovka. Aha. Laksetini ichiga o'tmagan. Aha, mana shu yerda laksetilgan ichiga o'tmagan. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rindi, ko'rindi. Endi kameraga chiqyapti, kameraga dars chiqyapti. Yaxshilar, bir qorong'i joyda ko'rsalar ko'rinadi obunachilar. Xo'p, aka, buni pulini kelishtirib aytaylik endi.
62 den ota berilinadi. Kelishamiz aka. Necha spildan necha oy nimasi bor endi? 23% deydi qo'ygan kapitalda. 24% deydi kapital. 23% deydi qo'ygan 2400 mingdan 48 oy. 48 oy. 1 yil to'lagan. 1 yil to'landi. Do'stlarimiz qiziqqanlar bo'lsa albatta bog'lanib ko'rasizlar. Telefon nomer 91-lik. 22.09. 123-22-09 raqamlariga bog'lanasizlar. Quvani mashinasi bermaganingiz bo'lgan bo'lsa, bir eshittirib beringlar aka, savdo qilgan bo'lsa. Endi chiqdi. Oltini pastda ketadimi aka? Kelishamiz. Kelishilinadi do'stlar, telefon qilinglar albatta.